Farg'ona viloyatining O'zbekiston tumanida 200 AQSh dollari ortidan qotillik sodir etildi. Hozir shu haqda. Joriy yilning 21-yanvar kuni soat tungi 23:10larda O'zbekiston tumanidagi Dahanaqaqir qishlog'iga kiraverishdagi soy bo'yida oq rangli Lacetti rusumli avtomashina yona boshladi. Berilgan xabarga asosan ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan yong'in bartaraf etildi. Afsuski, avtomobilni ko'zdan kechirish jarayonida uning salonida shaxsi noma'lum murda borligi aniqlandi. U shu tumanning kichik Tagob qishlog'ida istiqomat qiluvchi 1983-yilda tug'ilgan Nodirjon Matboboyev bo'lib chiqdi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida mazkur jinoyatni uning mahalladoshi 1981-yilda tug'ilgan fuqaro sodir etganligi aniqlandi. Ma'lum bo'lishicha gumonlanuvchiga jabrlanuvchi 200 AQSh dollari miqdorida qarz bergan. Qarz beruvchi va qarz oluvchi o'rtasida uzoq cho'zilgan sansalorlik o'sha mash'um tunda ikkisini mana shu joyga yetaklagan. O'zaro og'zaki tortishuvlarda gumonlanuvchiga agar qarzni qaytarmasa, ustiga yana pul qo'shib berishi ma'lum bo'ladi. Shundan so'ng bu kimsa qarzdan qutulishning g'ayriqonuniy vahshiyona usulini qo'llaydi. Mashinada benzin bor edi, olib kelib, septim nechiga? Yerga ham benzinni to'rtib turib, guruch chaqvordim. Yonish bo'lmay, orqaga qaramay ketdim. Biz yer yuzida birdan bir aqlli, ong sohibi deya ta'rif beradigan insonlar ichida jirkanch amallarga qo'l uradiganlari ham topiladi. Hayot ne'mati oldida bir chaqalik qimmatga ega bo'lmagan pullar bir oilaga judolik, ikkinchisiga bir umrlik tamg'a hadya etdi. Mazkur jinoyat yuzasidan olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida ushbu qotillik jinoyatini O'zbekiston tumani Kichik Tagob mahallasi Shodlik ko'chasida yashovchi 1981-yilda tug'ilgan fuqaro sodir etganligi aniqlanib, ushbu shaxs qo'lga olingan. Hozirda O'zbekiston tuman prokuraturasi tomonidan ushbu holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-modda 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bugun oramizda befarq insonlar, o'z vazifasiga panjara ortidan boqadigan mutasaddilar bor. Vaqtida barham berilmagan fojia esa har birimizni ogohlikka chorlashi darkor.